Assalomu alaykum qadrli sport muxlislari. Yana zarba loyihasi, ismim Azamat. Ko'rib turganimdan xursandman. Boks natijalaridan xursandmasman. Qanaqa xursand bo'lish mumkin endi? 13 ta vazn bo'lsa, ikkitasi yana finalga chiqsa, qanaqa xursand bo'lish mumkin? Albatta, boks natijalari o'zbekistonlik boks muxlislarini, o'zbekistonlik sport ishqibozlarini xursand qilmasligi aniq. 13 ta vazn toifasida qatnashgan bokschilarimizdan faqatgina 2 nafari Serbiyada bo'lib o'tayotgan jahon chempionatida medal bilan qaytadigan. Endi bugun kecha bo'lib o'tgan shu chorak final bahslari haqida to'xtalamiz. O'zbekistonlik 6 nafar bokschi, 6 nafar jahon chempionati debyutanti yarim final uchun kurash olib bordi va afsuski ularning 4 nafari mag'lubiyatga uchradi. Ya'ni qaydnomalarda mag'lub bo'lishdi. Biling, rostdan faqat qaydnomada mag'lub bo'ldi. Ko'rdinglar, o'zinglar. Qo'yib bersa shu suk. Davom etamiz. Birinchi bo'lib 48 kg vazn toifasida Nodirjon Mirzahmedov qozog'istonlik Temirtas Jusupov bilan ringga ko'tarildi. Afsuski bu jangda Nodirjon raqibining taktik ishlanmalari oldida ojiz qoldi. Ya'ni raqib butun jang davomida ko'rgan bo'lsangiz kerak, qochib yurdi va qochib zarba berdi, kontratakada, kontra hujumda ishladi. Nodirbek esa afsuski qanchalik bu gapni aytish menga og'ir bo'lsa ham aytaman, xuddi quvlab zarba yeyish uchun quvlab yurgandek. Albatta uning mehnatlarini qadrlashimiz kerak. U uzoq yillardan beri mana shunday xalqaro darajadagi, ya'ni jahon chempionati darajasidagi musobaqalarda ishtirok etish uchun mehnat qilib keldi. Unga doim turli xil to'siqlar bo'ldi, ya'ni raqobatda yutib chiqa olmadi. Hasanboy Usmatovga doim ravishda yutqazdi. Keyinchalik u ishtirok etadigan vazn katta musobaqalarda olib tashlandi. Va nihoyat uzoq muddatlik kutishlar o'z samarasini berib bu jahon chempionatiga kelgandi va umuman jahon chempionatida umumiy ta'sirot yomon bo'lgani yo'q Nodirjonga nisbatan, ammo o'sha chorak finalda qozog'istonlik raqibdan haqiqatdan ham adolatli, haqli ravishda mag'lubiyatga uchradi. Xohlaymizmi, yo'qmi? Raqib bu jangda o'sha boks tushgani yo'q, ya'ni biz xohlaydigan, urushadigan, Shohjahon zo'r deydigan stilda bor, unaqa urushmadi o'zi. Biling, nima ham qilamiz? Iloji g'alaba uchun xohlaganini qilyapti-da ular. Nima degan? Raqib biz xohlagandik, jangga kirishgani yo'q, u ring bo'ylab qochib yurdi va qarshi zarbalarda haqiqatdan ham Nodirjonni yaxshi tutib oldi. Svet yo'q, svet yo'q. Sizlarga ham seziladi, sal yarqiroq bo'lib qoldi shekilli. O'zi qorong'ida yozgim kelmay turuvdi. Toshkentning qoq markazida ham svet yo'q, hozir svet yo'ndi. Endi bu yoqqa sal yorug'roq fonda davom etamiz. Nodirjonning mag'lubiyatidan so'ng ushbu jahon chempionatida eng ishonchli ko'rinayotgan O'zbekiston terma jamoasining qaysidir ma'noda kelajagi umidi deb qaralayotgan Abdumalik Xalakov rossiyalik Vsevolod Shumkovga qarshi ringga chiqdi. Oldindan aytish kerak, bu Abdumalik Xalakovning Shumkov bilan birinchi jangi emasdi. Bu ikki sportchi oldin turli xil xalqaro turnirlarda o'zaro duch kelishgan va har safar Abdumalik uni mag'lubiyatga uchratgan, lekin jang davomida raqibning o'sha asabiga tegadigan usulda jang olib borgani tufayli qanaqadir prinsipiallik yuzaga kelgan bu raqib. Ya'ni Malikni quvib yurish joniga tekkan Shumkov qanaqadir bir prinsipial raqibdek qarab kelardi, ammo bu safar ham Malik unga hech qanaqa imkoniyat qoldirgani yo'q va haqli ravishda yarim finalga yo'llanma oldi. Va hozircha shu chempionat boshidan buyon natija kutilib, haqiqatan o'sha natija bo'yicha kelayotgan sportchi bo'lib turibdi. Abdumalik Xalakov endi yarim finalda ironlik raqibga qarshi ringga chiqadi. Bir narsani aytib o'tish kerak, Abdumalikning o'sha shu paytgacha o'tgan musobaqalarda agar mag'lubiyatlariga qarasak, uning mag'lubiyatlari unchalik ham ko'p emas. Xudoga shukrki, ya'ni u yoshiga nisbatan yaxshi o'sib kelmoqda. Bo'lajak Olimpiada va bo'lajak Toshkentdagi jahon chempionatiga yana ham kuchliroq bo'ladi deb umid qilaman. Va shu paytgacha uning mag'lubiyatlariga e'tibor qaratsak, ko'proq o'sha jang davomida izdan chiqish, ya'ni uning xarakteri biroz murakkabroq, u shoumen, ya'ni jangda mazza qilib ringda haligi suzgisi keladigan sportchi va agar ana shu holatlar kuzatilmasa, ya'ni raqib noqulayliklar tug'dira boshlasa, Malik biroz asabiylashadi, psixikasida o'zgarishlar paydo bo'ladi va hech bo'lmasa hakam bilan tortishadi. Ya'ni boksda ogohlantirish berish mumkin bo'lgan harakatlar ko'paya boshlaydi va bu uning mag'lubiyatiga sabab bo'ladi. Ironlik raqib, bo'lajak raqib aynan Malik uslubida, ya'ni Abdumalik Xalakov uslubida ringga tushishini ko'rdik. Ya'ni uning chorak finaldagi jangida ko'rdikki, u ham juda ham ring bo'ylab harakat qilib qochib, ya'ni ikkinchi raqam bo'lib ishlashni yaxshi ko'radi. Bu aynan Malikning haqiqiy uslubi hisoblanadi va Malik o'zi bilan bir xil usulda tushadigan bokschilar bilan jangda o'sha noqulay bo'lmasa, ya'ni ko'p asabiylashmasa, hakamlar bilan o'sha tortishadigan yoshligida bo'lardi. Endi yildan yilga baribir sportchi ulg'ayib boradi va Malik ham ulg'ayib boryapti degan umiddamiz va bu jangda xuddi shunaqa asabiylashmasligini
undan so'rab qolganlar. Agar bizni ko'rayotgan bo'lsang, "Malik, ukajonim, sen dunyodagi eng zo'r bokschisan, men aytaman bo'lsang. Men faqat asabiylashma. O'zingni jangingni qil, bo'ldi. Men murabbiy emasman, Davron aka. Zo'r tayyorlashiga ishonaman. Faqat bitta iltimosim, muxlislarning iltimosi. Asabiylashma, bo'ldi. Sen jahon chempioni bo'lasan." Shundan so'ng 75 kilogramm vazn toifasida Said Jamshid Jafarov taylandlik Jong Hoho jangbogomi qanaqa kino bo'ldi? O'sha jangbogo emasmi? O'sha kecha tushgan. Taylandlik bokschiga qarshi ringga ko'tarildi va birinchi raundda qanaqa qilib uchib berish mumkin? Qanaqa qilib taylandlikni bo'yuzunligiga berishdi? Ikkita hakam nima bo'ldi? To'g'ri, biz hali O'zbekistonlikmiz, o'zimizni muxlislik qilishimiz mumkin, lekin xolis aytganda qanaqa qilib taylandlikka berish mumkin? Birinchi raundda ochko. Afsuski, birinchi raundda kutilmaganda ikkita hakam taylandlik bokschiga berib yubordi. Nimaga? Bilmadim ochig'i, to'g'risi. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, takror ko'rishingiz mumkin. Barcha internet nashrlarida menimcha bu boksning to'liq varianti chiqdi. Ko'ring, sovugan bosh bilan xotirjam ko'ring. O'shanda ham ko'rsangiz ham seziladi. Said Jamshid yaqqol ustunlik bilan, mening nazarimda yaqqol ustunlik bilan yutganlar, hakamlar bunday baho olishmadi. Ikkinchi raundda ham nisbatan qandaydir raqib vaziyatni tenglashtirgandek tuyulgan bo'lishi ham, lekin mening nazarimda bu raundda ham yutgan. Uchinchi raundda ham yutgan-da, endi to'g'risida yutgan-ku. O'zbekistonlik uchun aytmayman. U yutildi-ku, baraka topib qanaqa suv bersa. Ammo hakamlarning yakuniy qarori 3-2 natijasi bo'ldi va Said Jamshid bitta narsada boks urgani borganmiz raqibiga. Ursang ham bermayapti hakamlar. Urib baraka topmayapti. Borib sudyalar urib taqiqlangan bosh o'rtasiga ham zarba bersa bo'lmaydimi? Nima qilsa bo'ladi bu hakamlar? Yeding-ku, asabimni yeding-ku. O'zim men bir juda ham xotirjam insonman. Juda ham ortiqcha emotsiyalarga berilmayman, lekin Said Jamshid Jafarovning mag'lubiyati biroz ta'sir qildi. Uncha asabiylashmadim. Shu urib pachaligini chiqarib yuborardim. Telefonning kamerasi jalqadi. Said Jamshid Jafarovning o'sha jang natijasi e'lon qilingandan keyin Rahmatjon akaning reaksiyalarini eshitgan bo'lsangiz kerak. To'g'risi, Rahmatjon aka ancha bosiq inson ekan. Televizor qarshisida ko'rib turib, men undan ko'proq reaksiya bildirdim o'zi aslida. Afsuski uning video zapislari yo'q. Keyin Rahmatjon Ro'zaxonov intervyu ham berdi va unda ma'lum bo'ldiki, o'sha 5 ta hakamni nazorat qiluvchi bo'ladi, bir nazoratchi qo'yiladi va o'sha inson aynan taylandlik bo'lgan. Tasavvur qiling, siz 5 ta hakam baholaysiz va tepangizda turgan nazoratchi ringda boksga o'xshash harakatlar qilayotgan boks tushmadi bu. Davlat vakili bo'ladi. Nima bo'lishi? Nima kutasizlar? Nima kutasizlar? Biz kutgandik, biz bilgandik. Musobaqa boshlangach ma'lum bo'lgandiki, har bir federatsiya 3 tagacha protest, ya'ni shikoyat bildirishi mumkin. O'zbekistonliklar birinchi bo'lib o'sha Hasanboy Do'stmatov va Sakin Bibasinov jangiga bunday e'tiroz bildirishganda va keyinchalik ma'lum bo'ldiki, Odiljon Aslamovga ham protest berilgan, lekin tushunishim bo'yicha protestni hattoki ko'rib ham chiqishmagan, qabul ham qilishmagan. Men o'ylagandimki, Said Jamshidga ham protest berish kerak, lekin tushunishim bo'yicha ayba hakamlarni qo'llab-quvvatlash uchun qilyaptimi yoki boshqa sabab bormi? Imkon qadar protestlarni, har qanaqa protestlarni o'tkazmayapti. Qozog'istonliklarning ham kecha shotlandiyalik bokschi bilan jangida protest berilganini xabar topdik, lekin protest qabul qilinmagan. Tushunishim bo'yicha Said Jamshidning jangi bo'yicha ham protest berish befoyda bo'lgan. Bu sen o'sha eski aybamisan, ayba. Ayba. Nima bo'ldi senga? Afsus, Said Jamshid musobaqada juda ham yorqin janglar o'tkazayotgan bokschi, juda ham har bitta raqibdan dominant ustunlik qilib kelayotgan bokschi jahon chempionatini medalsiz tark etadigan bo'ldi. Menimcha ushbu jahon chempionatidagi bizni eng ranjitgan voqealardan biri bu aynan Said Jamshidning medalsiz qaytishi bo'ldi. Ming afsus, taqdir Xudo xohlasa 2023-yil Toshkentda bo'lib o'tadigan jahon chempionatida u barcha alamini oladi degan umiddamiz. Keyingi jangda eng og'ir vazn toifasidagi bokschimiz Lazim Nojonov Armanistonlik Chalayanga qarshi ringga ko'tarildi. Afsuski, Lazizda o'sha yaqinda harbiylar o'rtasida jahon chempionatida qatnashgani tufayli yoki boshqa sababmi, o'sha jangdan jangga toliqish alomatlari ko'payib bordi. Va Chalayanga qarshi jangda bu o'z kuchini ko'rsatdi.
Bilmadim sizning fikringiz qanday, lekin Laziz Mullajonov Chalayanga qarshi jangning 3-raundiga borib butunlay charchab qoldi. Juda ham charchab qoldi va qaysidir ma'noda aytish juda ham og'ir bo'lsa ham aytish kerak, haqli ravishda mag'lubiyatga uchradi. Afsuski, hozircha Bahodir Jalolovning o'rnini bosadigan bokschi bu vaznda yo'q. Jahongir Zokirov hali yosh, umidli bokschimiz, yoshlar o'rtasida jahon chempioni bo'ldi va keyingi yildan u o'sha kattalar o'rtasidagi musobaqalarda to'liq qatnashish uchun yosh chegarasi ham to'g'ri keladi va balki Jahongir Bahodir Jalolovga munosib o'rinbosar bo'ladi. Lekin hozircha, hozirgi kunda bu vaznda Bahodir Jalolovning o'rnini bosadigan bokschi yo'qligi ko'rinib qoldi. Afsuski. Chempionatning yana bir kashfiyoti muxlislar yoqimtoyiga aylanib ulgurgan Mujibullo Tursunov esa chorak finalda o'sha Qur'onning ko'zi ko'r bo'ladi deyshadi. Amaldagi Olimpiada chempioni, 2 karra jahon chempioni Andy Cruz Gomesga ro'baro kelib qoldi. Albatta ko'p narsa kutganimiz yo'q edi, baribir chunki tan olish kerak, Cruz bugungi kunda vazn toifasidan qat'iy nazar havaskor boksning birinchi raqamli, so'zsiz birinchi raqamli bokschisi. Bilmadim Cruzni hozir qanday mag'lubiyatga uchratishi mumkin, buni qaysi bokschi eplay oladi? Menimcha hech kim eplay olmasa kerak vazn toifasiga qarab. Va ana shunday bokschiga qarshi Mujibullo juda ham munosib kurashdi. Birinchi raunddan ko'rinib turdiki, Mujibulloning bu jangga tayyorgarligi juda ham yaxshi. U yoshlik shijoati bilan hadid tashlanavergan yo'q raqibni kutdi. Uning taktikasini yaxshi bilgani uchun. Endi bilasiz, chempionatdan oldin Kuba Shuri tayyorlandi va Andy Cruz Gomesning asosiy sparring raqibi aynan Mujibullo bo'lgan. Ya'ni ular birga juda ham ko'p ishlashgan va bir-birini juda ham yaxshi bilganligi uchun juda ham taktik jang kechdi. Birinchi raundda baribir o'sha jiplar orqali, yaxshi himoyalanish orqali Cruz bu raundni o'z foydasiga hal qildi. Ammo qolgan 2 raundda Mujibullo juda ham yaxshi taassurot qoldi va ayniqsa 3-raundda Cruz Gomesdan baribir odam u ham charchashni boshladi va bu charchoqdan Mujibullo yaxshi foydalandi. Uning zarbalari ko'proq bo'ldi, aniqroq bo'ldi, ammo afsuski o'sha 1-2-raunddagi ustunliklar evaziga yakunda 3-2 hisobda g'alaba qozondi va yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Lekin yuqorida aytganimizdek, ushbu musobaqa ko'rsatdiki, 63,5 kilogramda Mujibullo Tursunovdan kuchliroq bokschi hozir O'zbekistonda yo'q va u O'zbekiston terma jamoasidan doimiy muqim joy olishga arziydigan kam sonli bokschilardan biri ekanligini isbotladi. Ushbu jahon chempionati uchun Mujibulloga alohida rahmat aytmoqchimiz. Yashamoq. So'nggi bo'lib Madiyor Saydrahimov jang o'tkazdi, chorak final jangida angliyalik bokschiga qarshi jangda u o'zining haqiqiy shijoatini ko'rsata oldi deyishimiz mumkin. Madiyor bu jangda juda ham ishtiyoq kuchliligi ko'rinib turdi va raqibga qaysidir ma'noda hech qanday imkoniyat qoldirmadi. To'g'ri, raqib ham zarbalar berdi, endi og'ir vazn bo'lganligi uchun juda ham ko'p klinchlar kuzatildi bu jangda. Lekin asosiysi Madiyor o'sha yarim finalga chiqish uchun yetarli bo'lgan ochkolarni to'play oldi va yakunda hakamlarning qarori yakdil qaror bo'ldi, ya'ni 5-10 hisobdagi g'alaba evaziga u yarim finalga yo'llanma oldi. Yarim finalda esa uni o'sha endi Cruz Gomes darajasidagi Julio Lacruz amaldagi Olimpiada chempioni, jahon chempioni. Kubaliklar, sizlar ham ketinglar, boksdan. 30 yildan beri urushasan, Lacruz. Urishib, o'zbekchani ham o'rganib ketgandirsan deb o'zbekcha gapiryapman senga. Bo'ldi-da, endi qochib ketdi Amerikaga bo'lsa ham. Qutularmizlar-da, qachon qanaqa chiqib kelaverasizlar yo'limizda. Sen birinchi musobaqalarda qatnashganda tug'ilgan bola o'zi jahon chempionatida qatnashyapti mana shu. Shu maliklar tug'ilgan paytda qatnashib yurarding, bo'ldi-da endi. Lacruzga qarshi jangda ham biz Madiyorga omad tilaymiz. Bilamiz, Lacruz ham yengilmas bokschi emas. O'sha Yekaterinburgda o'tgan jahon chempionatida buni qozog'istonlik Bekzod Nurdavletov isbotlagan, ya'ni Lacruzni izdan chiqargandi, yiqitgandi, hisob ochilgandi va qaysidir ma'noda Lacruzni yengish mumkinligini isbotlagan. Madiyordan ham aynan shu Nurdavletov stilidagi zarbalarni kutib qolamiz. Hali jahon chempionatiga bag'ishlangan ko'rsatuvlarimiz bor, ya'ni rejamizda bor, lekin shunga qaramasdan hozirdan bir jahon chempionati haqida umumiy xulosamni aytib ketmoqchi edim. Agar siz boksning ashaddiy ishqibozi bo'lsangiz, xabaringiz bo'lsa kerak. O'sha olimpiadadan oldin olimpiadaga boradigan tarkib shakllantirilganda juda ko'p e'tirozlar bo'lgan edi. Ya'ni Sanjar Tursunov nega olinyapti, Fanat Qahramonov nega olinyapti yoki musobaqa tugagandan keyin mana ular ko'rsatib qo'ydi, sharmanda bo'ldik degan gap so'zlar bo'lganda murabbiylar ko'pchilik bir faktni aytishgan. Ya'ni Sanjar Tursunov boshqa musobaqalarga borgan, misol uchun jahon chempionatida bronza olgan, 4 yil olgan bo'lsa ham mayli. Boshqa sportchi yoki musobaqalarda yaxshi qatnashgan, ya'ni tajribasi bor. Bunaqa tajribali, ya'ni ochkolari bor, reyting ochkolari bor bokschilarga
qur'ada yaxshi bo'ladi. Biz ularning o'rniga umuman reytingi yo'q bolani olib borsak, ular qur'ada qiynalib, birinchi bosqichda chiqib ketishi mumkin edi degan gapni ishlatishgan. Lekin bir narsani aytmoqchiman. Mana shu jahon chempionati ko'rsatdiki, ya'ni bu jahon chempionatida chorak finalga chiqqan 6 nafar bokschining birortasi oldin bu darajadagi nufuzli musobaqada qatnashmagan. Ya'ni barcha debyutant bokschilar chorak finalga yetib kelishdi. 6 ta bokschining ichida birorta tajribalisi yoki reytingi yuqori yoki qur'ada qanaqadir bir imtiyoz oladigan bokschilar emasdi. Mana shunday debyutantlar bilan ham natija qilish mumkinligini isbotlashdi. Bu nimani anglatadi? Ya'ni biz kelgusi olimpiadaga borishdan oldin qaysidir sportchining tajribali, qaysidir sportchining qanaqadir reyting ochko yig'ganligiga qaramasligimiz kerak ekan. Ya'ni sportchining reytingi hech narsani hal qilmaydi. Bugun aynan musobaqa kuni eng yaxshi sport formasida bo'lgan, eng kuchli bo'lgan bokschini olib borish kerak. U debyutant bo'ladimi yoki boshqa farqi yo'q. Asosiysi eng kuchli borish kerakligini biz ko'rdik. Jahon chempionatida medal oladigan 2 nafar sportchimiz ham debyutant. Ya'ni ular hech qachon bunaqa darajadagi musobaqada qatnashmagan. Umid qilamizki, sportning shu tepasida turganlar, boks rahbariyati buni tushunib yetishadi va bu jahon chempionati kelgusi musobaqalar uchun bir yaxshi xulosa, yaxshi maktab vazifasini o'taydi. O'zbekiston boksi bo'lmagan, O'zbekiston boksi har doim rivojlanadi. Umid qilamizki, keyingi jahon chempionatlari va olimpiadalarda natijalarimiz yaxshiroq, bundan-da zo'rroq bo'ladi. Biz esa zarba loyihasida o'zbek boksi haqida, o'zbek sporti haqida gapirishda davom etamiz. Ismim Azamat, sizni qanchadir vaqtingizni olgan bo'lsam, uzr so'rayman. Agar oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, sizga alohida rahmat. Video yoqqan bo'lsa, like bosing. Fikrlaringizni kommentariyada kutib qolaman. Xayr, salomat bo'ling.